Alisher Ro'ziyev degan birodarimiz: "Assalomu alaykum ustoz. Telegram kanalida Baroat kechasi haqida shayx hazratlarining javoblarini tashladingiz. Ko'rib o'qib chiqdim. Keyin bir do'stim Sodiq Samarqandiyning gaplarini tashladi. U Baroat kechasini bid'at debdi. Bu gapi bilan shayx Muhammad Sodiq hazratlarining gaplarini noto'g'riga chiqarib qo'yibdi. Meni o'ylashim bo'yicha u musulmonlar orasiga nizo solyapti. Maqsadi nima? U insonni Sodiq Samarqandiyni blokka tiqib qo'ygan edi. Do'stlarim tashabdi. Ko'rib jahlim chiqib ketdi. Shayx hazratlarining gaplariga noto'g'ri gapni gapirgani uchun savollarim ko'payib ketdi. Javob bersangiz degan umiddaman. Oldindan rahmat," debdilar. Buni aytdik javobini. Sodiq Samarqandiy hafizahulloh bunaqa masalalarda aytayotgan gapini tarqatayotganlar, u gaplarni asli mohiyatiga tushunmaydiganlar ham bir ma'noda. Baroat kechasida xoslab o'qiladigan ibodatlar bid'at desa, uni biz ham aytamiz, hazrat ham aytadi, hamma aytadi bu gapni. Xos alohida payg'ambar alayhissalom shu kechada 100 rakat namoz, faloncha narsa qilish kerak, falon namozdan keyin falon narsani, surani zam qilish kerak degan gap yo'q, bid'at bu gap. Bu gapni tarqatadiganlar, atrofdagi odamlar ana baroat kechasini bid'at dedi deb tarqatadi. Qayerda aytdi baroat kechasini bid'at deb? Kim gapirgan bo'lsa noto'g'ri gapiradi buni. Baroat kechasining fazilati to'g'risida rivoyatlar bor. Xoslagan ibodatlar yo'q, lekin xoslanmagan ibodatlarni qilsa bo'laveradi. Mana biz xoslaganimiz yo'q, har kuni suhbatlarni qilamiz. Bugun baroat kechasida xoslab bir namoz o'qinglar demayapmiz. O'qisangiz tahajjud o'qing. Ertaga roza tutsangiz oyning o'rtasida 14, 15, 16 da roza tutishlik afzal, yaxshi tuting deyapmiz. Mana shu masalalarga e'tibor berish kerak. O'zi odatda shu o'rtada masalani tushunmaydigan odamlar musulmonlarni o'rtasidagi mavzuni chalkashtiradi. وانتشت روحي